Qadirli tamaşabinlər, salam. Londondan BBC Uzbek kursatını başlayırıq. BBC yəngiliklərindən bugün mən Luiza Skəndəri. Afg'oniston mustaqilligini nishonlash marosimlari vaqtida Kobulda qator roket hujumlari ro'y berdi. 10 kishi jarohatlangan. Mustaqillik kunida mustaqillik haqida fikrlar. Hech bir siyosat daxili xorijga mustaqil emas. Hatto mavzui sulh jang biz ixtiyorimizda emas edi. Boshqalar tayin qiladi, o'zga qay raqam urishsak, qay zamon urishsak, qay zamon sulh qilsak. Afg'onistonda o'g'irlanib garovda ushlab turilgan 11 nafar sik va hindu Hindistonga yetib borishga muvaffaq bo'ldilar. Kobulda ro'y bergan qator roket hujumlarida 4 yosh bola daxil 10 kishi jarohatlangan. Rasmiylarga ko'ra, aholi yashash manzillari va ark yaqiniga kelib tushgan roketlar 2 mutardan otilgandi. Ba'zi roketlar Jamhur rais G'ani ishtirokidagi Afg'oniston mustaqilligi sanasini tantanalari o'tkazilayotgan yerga yaqin yerga tushgan. Hujum ortida kim turganligi hozircha ma'lum emas. Fozil Ahmad Yalg'uz tafsilotlar bilan. Bugun mahalliy vaqt bilan soatda 9:30 atrofida Kobulning Ark, Mikryon va Shashtirak mintaqalariga qator roket o'qlari kelib tushgan. Bu vaqtda Afg'oniston mustaqillik kuni Ark yaqinida joylashgan Defo vazirligining Erkinlik minori maydonida qattiq xavfsizlik choralari ostida o'tkazilmoqda edi. Jamhur rais G'ani Erkinlik minoriga gulchambar qo'ydi va rasmiy marosim boshlanishi bilan roketlar otila boshladi. Marosimni jonli ravishda nashr etayotgan milliy televizionning nashoroti ham kesilib qoldi. Shuningdek, rasmiy manbalarga ko'ra arkka isobat qilgan roket natijasida 6 nafar yaralangan va boshqa hududlardan bir qancha oddiy aholi yaralangani tasdiqlandi. Ular orasida bolalar ham borligi xabar qilindi. Afg'oniston ichki ishlar vazirligi hozirga qadar 2 shubhali shaxs qo'lga olinganini ma'lum qildi. Shuningdek, bu hodisa borasida vazirlik bayonoti asosida ma'lum bo'lgan narsa roketlar esa Kobulning 8-chi va 17-chi havzalaridan otilgan. Mustaqillik kuni Afg'onistonning boshqa viloyatlarida tantanali shaklda nishonlandi. Afg'oniston Britaniyadan mustaqilligining 101 yilligini nishonladi. Bu yillar mobaynida mamlakat ne qadar mustaqil ichki va tashqi siyosatga erisha oldi? Yoki xorijiy kuchlar ta'siri tufayli mojarolar to'xtamayaptimi? Bu haqda mamlakat shimolidagi viloyatlardan bo'lgan yoshlar fikrlari bilan tanishing. Hozirgi sharoitga istiqlolimiz yo hanuz ham xorijlar hokim, hamma narsani xorijlar istasa o'z mayliga anjom beradi va bizlarning hukumatimiz ham sambolik va bu istiqloldan tajlil qiladilar. Bu ham bir sambolik holatga. Hanuz ham bizlarni 340 shtat hokimimiz begonalarni qo'liga. Yoshlar dard qilgan biz bu Afg'onistonning ichidagi janglar tanho o'z ichidan ham emas, dashtdagi amsoq kishvarlardan burga qoli bor, xorijlarda qoli bor. Afg'onistonning jang va sulh masalasi hech bir zamon Afg'oniston mardumi va yoq xalqini orasida emas ekan. Balki dunyo qudratlarining daxolatlari sabab bois bo'lgan biz millat jangga katta xarajatlar bersak. Hozirgi sharoitda ham ushbu mudofaalar barcha millatga maxsusdir. Hamma mushkulotlar ko'proq noshi beladi mushkulot daxilidan. Ki mavzui aqalliyat va aksariyat va hukumat tahmili belgilanganda agar bir hukumat mushorakati ijod bo'lsa, voqe'i jamhuriy bo'lsa, bu zamonga biz ayta olamiz ki, voqe'at bu siyosat daxilimizga ham mustaqilimiz va xorijiga ham mustaqilimiz. Ko'ring, bugun biz hech bir siyosat daxili xorijiga mustaqil emas. Hatto mavzui sulh jang biz ixtiyorimizda emas edi. Boshqalar tayin qiladi, bizga qay raqam urishsak, qay zamon urishsak, qay zamon sulh qilsak, qay raqam sulh qilsak, tamom shart shuruti boshqalar nima qiladi. Bu bir namuna ko'p vozi va oshkor mana shu misol sulh jangga fe'li biz aytamiz. Aziz tomoshabinlar, Afg'onistondagi turli jarayonlar haqidagi fikrlaringizni biz bilan o'rtoqlashing. Buning uchun BBC O'zbek Afg'onistonning ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalaridan foydalanishingiz mumkin. YouTube'dagi kanalimiz ham BBC O'zbek Afg'oniston.
Amerikada bu yilgi jamhur raislik saylovi uchun kurash jadallashib borar ekan, demokratlar hizbi onlayn anjumani boshlandi. Unda sobiq jamhur rais turmush o'rtog'i Michelle Obama Donald Trumpni o'z ishini eplay ololmayotganlikda va jamhur raislikka loyiq emaslikda aybladi. Xonim Obamaning aytishicha, janob Trump mamlakatga parokandalik va bo'linish olib kelgan. Anjumanda Joe Biden jamhur raislikka rasman nomzod etib ko'rsatilishi rejalangan. BBC xabarnigori Jon Sopel lavhasi. Covid sharoitida saylov kampaniya. Saylovchilarni targ'ib qilish uchun telefon qilinmayapti, ammo minglab kishi bilan Zoom orqali bog'lanilgan. Kamala Harris jamhur raislikka o'rin bosar qilib ko'rsatilganidan beri moliyaviy qo'llab oshib ketdi. 48 soat ichida 48 million dollar kelib tushdi. Ammo demokratlar hizbidan Biden uchun ovoz berayotgan mana bu yoshlarning o'zlarining bunga ishonchlari komil emasdek. He's getting older. U keksayib qolgan. U kuchli nomzod deb o'ylamayman, ammo mavjud ikki balodan kichikrog'i deb o'ylayman. Agar boshqa tanlov bo'lganida, balki u men istagan nomzod bo'lmasdi. Lekin ikki balodan kamrog'i bunisi aniq. Afsuski, unga ovoz beryapman. Chunki alal oqibat saylov siyosati bu zararni kamaytirishga urinishdir. Bu kabi haqidagi nafaqat yoshlar egalari. Yaqinda o'tkazilgan omma fikrini o'rganish so'rovida demokratik hizb tarafdorlaridan nima uchun Bidenga ovoz beryapsiz deb so'ralganda 56% chunki u Trump emasligi uchun deya javob bergan. Uning rahbarlik qobiliyati uchun deb atagi 19% saylovchi ray berishga tayyor ekan. Lekin Bidenlar oilasi tez-tez kelib turadigan uning ona shahri Wilmingtondagi emakxona egasi uni to'liq qo'llashini aytdi. Men shunchaki demokrat hizbi uchun ovoz bermayman. Men uni va siyosatini to'liq qo'llab-quvvatlayman. Umid qilamanki, u bizni joriy parokandalikdan chiqaradi. Oxirgi 5 oy mobaynida Joe Biden mening ortimdagi uyning pastdagi qavatidagi qarorgohidan deyarli chiqmadi. Ammo omma o'ngida ko'p ko'rinmagani ham unga foyda bo'ldi. Saylovchilar orasida qo'llovi ko'payib boraverdi. Ammo jamhur raislikka erishmoqchi bo'lsa, kelgusi 3 oy mobaynida kampaniya harakatlarini jadallashtirishi kerak bo'ladi. Trump tomoni Bidenning o'z nuqtalarida yo'l qo'ygan xatolariga ishora qilib, keksayib qolayotganini urg'ulashga harakat qilmoqda. Albatta, bu kabi holatlar ro'y berib turgan. Bundan 12 yil avval Barack Obama ilk bor jamhur raislik uchun kurashgan vaqti Joe Biden umid va biz bunga erishamiz shiorlari ostida uning o'rinbosari sifatida kampaniyada qatnashgandi. Bu yilgi noodatiy saylov kampaniya davrida esa Joe Biden uchun Donald Trump emasligi uning uchun katta yutuq bo'lishi mumkin. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilyapsiz, kunning boshqa xabarlari. Lebanon sobiq bosh vaziri Rafik Haririning o'ldirilishi yuzasidan hukmni taqdim qilgan hakamning aytishicha, Hezbollah guruhi rahbariyatining bu hodisaga aloqasi borligi haqida dalillar yo'q. Shuningdek, hakamga ko'ra 15 yil avval yuz bergan hodisada Suriyaning qo'li borligi haqida ham dalillar yo'q. Hegdagi xalqaro mahkamada Hezbollah guruhining 4 o'zvining ishi ko'rib chiqilgan. Belarusning Slovakiyadagi elchisi Igor Leschenya jamhur rais Lukashenkoga qarshi namoyishchilarga nisbatan shafqatsizlik sababli iste'foga chiqishi haqida ariza berdi. Janob Lukashenko namoyishchilarni bostirishga ishtirok etgan xavfsizlik xizmati zobitlariga medallar bergan. Mamlakat bo'ylab ish tashlashlar va jamhur raisning iste'fosini talab qiluvchi namoyishlar davom etmoqda. Chin rasmiylari hibs ostida bo'lgan vaqtda o'zining chaparkatga kishanlangan vaziyatda filmga olgan uyg'ur yigiti qonunga muvofiq ushlab turilganligini aytishgan. Chin oxirgi yillarda Xinjiangdagi 100 minglab musulmon uyg'urlarni majburan jamloqlarda ushlab turishda tanqid qilinmoqda. Hukumat bu tanqidlarni rad etib, uyg'urlar ko'ngilli ravishda qayta tarbiyalanish markazlariga kelayotganliklarini ta'kidlaydi.
Jahon sog'liq tashkilotiga ko'ra, yoshlar o'zlari bilmagan holda jahon bo'ylab COVID-19 ning tarqashiga sabab bo'lmoqdalar. Tashkilotga ko'ra, 20, 30 va 40 yoshlarda bo'lganlarning aksari aloimlarsiz virus tashuvchilari bo'lishlari mumkin va keksalarga xavf tug'dirishlari ehtimoli bor. France va Spain dohil qator Yevropa davlatlari oxirgi vaqtlarda koronavirusning qayta tez tarqashiga guvoh bo'lmoqdalar. Yoshlar ko'pda masofani saqlashga rioya qilmayotganliklari aytilmoqda. Hindiston hukumati tomonidan tashkil etilgan maxsus parvozda kelib chiqishi afg'onistonlik bo'lgan 11 nafar sik va hindu Hindistonga yetib kelishgan. Ular Kobuldagi Hindiston elchixonasidan zudlik bilan o'zlarining olib ketilishlarini so'ragan edilar. Nidan Singh Sachneya ulardan biri. Uni qurolli shaxslar o'g'irlab ketib, bir oy ushlab turgandilar. Jaspal Singh ko'zorishi. Ular musulmon bo'lmaganlarni inson sifatida ko'rmaydilar. Ular uchun faqatgina musulmonlar odamdir. Paktiya viloyatidagi guru duvoradan o'g'irlab ketilgan Nidhan Singhni Hindistonda olqishlar bilan kutib oldilar. Uni qurolli shaxslar bir oy o'z istagiga qarshi ushlab turdilar. Tutqunlikda juda qiyin bo'ldi. Meni qiynoqqa tutdilar. Hozir oyoqqa tura olmayman. Nidhan Singh bilan birga o'g'irlangan yana 11 kishi Hindistonga yetib keldilar. Ulardan ba'zilari 25-march kuni guru duvoraga qilingan hujumda yaqinlarini yo'qotganlar. Nidhan Singhning aytishicha, qurolli shaxslar uni Hindiston josusi ekanlikda gumon qilishgan. U omon qolmayman deb o'ylagandi. Hayotdan ich umidim yo'q edi. Qandaydir tog' ustidagi yerda ushlab turdilar. Men ularga bechora bir inson ekanligimni aytdim. Nidhan Singhning o'zi asli Xust viloyatidan. Bundan 30 yilcha avval oilasi bilan Hindistonga ko'chib kelgandi va shu yerda xotini va 6 farzandi bilan hayot kechirardi. Har yili Afg'onistonga safar qilib, guru duvoralarga qarab ta'mir qilish bilan ham shug'ullanib kelgan. Gurudvora devorlarini bo'yash bo'ladimi? Barq simlarini ta'mirlashmi? Xullas, har yili Afg'onistonga borib turaman. Nidhan Singh Delhida afg'onistonlik sik va hindular qurgan guru duvorada oshpaz bo'lib ishlaydi. Nidhan Singh juda sodiq, taqvodor, ko'ngilli ishchi. Xustagi jamoamiz u yerdagi ziyoratgohlarimizga qarab turadilar. Nidhan Singh ta'mirlash ishlaridan xabar olish uchun borgandi, ammo uni o'g'irlab ketdilar. Nidhan Singhning jiyani Kobulda o'z dorixonasiga ega. Bizga uning o'g'irlab ketilgani haqida qo'riqchilar xabar berishdi. Biz Afg'oniston hukumati va mahalla oqsoqollariga murojaat qilib, ozod qilishga yordam berishlarini so'radik. Ular qo'llaridan kelgan hamma yordamni ko'rsatdilar. Nidhan Singh endi hech qachon Afg'onistonga bora olmasam kerak deb o'ylaydi. Endi BBC'da sport xabarlari. Barselona jamoasi Bayern Munichga 8-2 hisob bilan yutqizgandan so'ng murabbiy Quique Setienni vazifasidan bo'shatishdi. La Liganing bu yilgi mavsumida Barselona 2-chi o'rinda, 1-chi o'rindagi Real Madriddan 5 point orqada qolgan. Barselonaga ko'ra yangi murabbiy kim bo'lishi kelgusi bir necha kunda e'lon qilinadi. Yevropa Qahramonlar Ligi yarim finalida Inter Milan Ukrainaning Shakhtar Donetskini yutib, final bosqichiga chiqdi. Interning 5-0 hisob bilan yutug'i Yevropa Ligi yarim finali o'yinlari tarixida eng yirik hisobdir. Inter murabbiysi Antonio Conte 10 yillik tanaffusdan so'ng Yevropa jamoasini qo'lga kiritishga umid qilmoqda. Ular juma kuni Sevilla jamoasi bilan o'ynaydilar. Va ko'rsatuvimiz nihoyasida mototsiklda bir mashqni namoyish etamiz, lekin siz bu mashqni qilishga urinmang. Britaniyada bir mototsikl haydovchisi faqatgina orqa g'ildirakda juda tez yurishga harakat qildi. U soatiga deyarli 200 km tezlikka chiqishga muvaffaq bo'ldi. Jahon birinchiligi uchun musobaqada qatnashgan 28 yoshli Johnny Davis oyoqlarini mototsiklning shtringi uzra qo'yib, bu mashqni bajardi. Unga ko'ra kuchli shamol bo'lmaganda bundan ham tezroq hayday olgan bo'lar edi. Siz BBC yangiliklar bilan internetdagi safhamiz va ijtimoiy tarmoqlarda ham tanisha olasiz. Facebookda BBC O'zbek Afg'oniston safhasiga o'z bo'ling.
BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Ijodiy guruhimiz nomidan men kelgusi ko'rsatuvimizga qadar sizlar bilan xayrlashaman. Omon bo'linglar.